Mashalloh, do'stlar, qaranglar, mana birinchi jumasini boshlab oldi. Bular hozir bunaqa kiyim kiyolmayman, uncha hozir moslasholmayman dedi. Inshaalloh, yo'lda kiyib ketamiz mana. Ko'ringlar, do'stlar, birinchi jumasini shu yerda o'qish nasib qilyapti, qaranglar. Birinchi jumasini tasavvur qilinglar. Qanaqangi masjid mana. Bir qazib yotsammikin? Kuzatinglar, biz ertaga yo'lga tushamiz. Inshaalloh, 116-kundan yo'lda bo'lamiz. Bandlar qalbim olib haqni eslab sahrolarga ketsammikin? Ne yesamda yo'q rohatim, suv ichmayin o'lsammikin? Tirik yursam ruhim falaj, ko'zim o'yib olsammikin? Kirarmanmi jannatga deb yig'lar Abu Bakr Siddiq. Ular jannat ahli edi, men olovda yonsammikin? Ko'ylagimning rangi o'chdi, kafan olib kiysam.